Siz haliyam блинчик ka sakkizta tuxum qo'shib tayyorlab yuribsizmi? Man sizga bitta dona ham tuxum qo'shmasdan shunaqa teshikchalar ko'p bo'lib chiqadigan блинчик retseptini beraman. Assalomu alaykum. Va блинчик dan shunaqa zo'r desert tayyorlashni ham o'rgatib qo'yaman. Ishimizni qaynoq suv, qaynoq sut, o'simlik yog'i, shakar, ichimlik sodasini yaxshilab aralashtirib olishdan boshlaymiz. Ketidan elangan unni qo'shib, xuddi shunaqa suyuqlikdagi massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Ustini yopib, 20 minutga bir chetga olib qo'yamiz. Блинчик ni yana bitta sekreti: har bittasini qizib turgan tovada pishirib olish kerak. O'rta olovda birma-bir pishirishni boshlaymiz. Atroflari qizarganda o'girib olamiz. Man sizga yozib qoldirgan masalliqdan 25 ta dona блинчик chiqadi. Холодильник imizda Светлогорье ning мороженое lari bor edi. Hozir shundan desert tayyorlab ko'rsataman. Man desert uchun бельгийский мороженое sini tanladim. Мороженое ni bir nechta bo'laklarga kesib tayyorlab olamiz. Endi блинчик ustiga to'rtta shokolad pastasini bir qoshiq surtib olib, yana bitta блинчик bilan yopib olamiz. Uni ustiga esa мороженое larni qo'yib, xuddi shunaqa uchburchak shaklda tugib olamiz va orqasini o'girib, shokolad pastasini quyib chiqamiz. Ustini xohishingizga ko'ra bezatib olsangiz bo'ladi. Issiqqina блинчик bilan muzdekgina мороженое shunaqa zo'r ketar ekan. Buni mazasini albatta tatib ko'rishingiz kerak. Tayyorlab ko'ring. Yoqimli ishtaha.